Qashqadaryo vohasida suv inshootlari qurish va ulardan foydalanish bo'yicha respublikamizda juda katta tajriba to'plangan. Viloyatdagi Chimqo'rg'on, Pachkamar, Tallimarjon suv omborlari qo'riq yerlarni o'zlashtirishda ko'p yillardan buyon xizmat qilmoqda. Mana bu ulkan qurilish Hisorak suv ombori. Vohadagi 4-chi yirik suv inshooti bo'lib, uni qurish 1976-yilning iyul oyidan boshlandi. Umumiy loyiha qiymati 123 million so'm, shu jumladan qurilish
ученыклар кудратли электр экскаваторларыны башкармактылар. Егерма етті тонна юк көтерадеген Белаз автосамосваларыда үч сменада тынымсыз эш ташкил этилерді. Тозалаш ва текслаш ишларыда 250 от күчіге эге бөлген бульдозерларны Попов, Лащонов ва Курбоновлар башқарып, алохида орнак көрсетардылар. Улар изидан ана шундай техникаларны башқарышта онлап миракелі кигитлер етішіп чықтылар. Yili Meliorasiya va suv xo'jaligi ministri Nikolay Fyodorovich Vasilyev, O'zbekiston Meliorasiya va suv xo'jaligi ministri Ismoil Jurabekov hamda viloyatimiz rahbari Ruzmet G'oyipovlarni yangi posyolkada istiqomat qilayotganlar, tumanimiz rahbariyatidan Ne'mat Hikmatov, Yuriy Aleksandrovich Milentyev, Fayoza Haqnazarova, Hamida Turaqulova hamda bog'cha yoshidagi jajji bolakaylar non va tuz bilan kutib olmoqdalar. Kechayu kunduz davom etardi. Har kunlik bajarilgan ishlarga yakun yasalar, navbatdagi vazifalar belgilanar edi. Bu ishlarni tashkil etishda albatta boshqarma boshlig'i Komil Amirovning xizmatlari katta edi. Yili tug'onning yuqori bandiga birinchi marta tosh to'kila boshlandi. Tosh tashishda 27 va 35 avtokorxona rahbarlaridan Savriddin Sayfiddinov, Qahramon Bakayev, Toshniyoz Tojiyev, Ikrom Sharofiddinov, Ahror Isayev, Farhod Ochilov, Jumachor Shambiyev, Malik Melikovlar va shuningdek haydovchilardan Parda Elmirzayev, Qahramon Karimov, Qoldosh Mamayev hamda Ne'mat Boykildiyevlarning xizmatlari maqtovga sazovordir va ular siratini bilmas edilar. Tug'onning eng asosiy ish qismida boshqarma boshlig'i Komil Amirovning bevosita rahbarligida ko'chma shtablar tashkil etilgan bo'lib, muhokamalarda qurilishning bosh muhandisi Vyacheslav Lysenko, gidromontaj uchastka boshlig'i Pyotr Potapkin, gidrostroy uchastka boshlig'i Subtelya hamda bir qator uchastka boshliq va prorablaridan Tursun Murodov, Botir Rahimov, Erkin Mamadiyorov, Azim Zayniddinov, Rustam Ashurov, Alisher Jurabekov, Shoyim Sharipov, Tolmas Azimov, Numon Umirov, Orol Karimov, Fayzullo Toshtemirov, Xabir Yultiyev, G'uzor Mamatovlar tashkilotchilik va rahbarlik qilishni kuchaytirishda o'z hissalarini qo'shib, kunlik qilingan ishlar to'g'risida axborot berib borardilar. 1981-yilning kuzida tug'onning bo'ylama o'qqa bo'yi asosida quriladigan Tempotirna va yadro inshooti uchun armokarkaslar montaj qilina boshlandi va beton ishlari boshlanib. Bu ishlarni O'zbekiston gidromontaj qurilishi boshqarmasining boshlig'i Pyotr Potapkin,
qurilish uchastka boshlig'i Botir Rahimov, Shoyim Sharipov, Sodiq Sultonov va Juraqul Sanayev boshliq uchastkalar amalga oshirdilar. Beton va armatura ishlarini bajarishda kran boshqaruvchilari Muhammad Sattorov, Rashid Ibrayev, Ochilxon Ibodov, Tursunpulat Jurayev va Nail Nigmatjonovlarning xizmatlari sharafli bo'ldi. Bir 1982 yili boshqarmaga yangi bosh muhandis Vladimir Chekhovskiy ishga tayinlandi. U asosan e'tiborni to'g'onning o'rta qismi qurilishiga qaratdi. Bu yerda beton ishlari uchun yerning belgisini kerakli belgiga tushirib, perforatorlar bilan kovlanib, portlash ishlari orqali bajarilar edi. Timpoterna va yadro qurilishida juda murakkab sharoitda Botir Rahimov, Umarqul Baratov, Abdurashid Shomurodov, Sayid Omonov, Hayitqul Sanayev brigadalari jasorat ko'rsatdilar. Siz ekranda ko'rib turgan kadrlarda har birining uzunligi 20 metrdan bo'lgan 3 seksiyada O'zbekiston, Tojikiston hamda Qirg'izistondan kelgan gidroquruvchilar ish olib bormoqdalar. Hammaning fikru zikri kunlik va haftalik grafikni bajarish, haftalar, oylar bilan bog'lanib shu yil yozda paxta dalalariga birinchi marta 30-40 million kubometr suv to'plab berish. Mana shu yo'sinda ish borib to'g'on qurilishi jami 9 yilda bitkazildi. Bu esa ishni misli ko'rilmagan darajada tez sur'atda bajarilganligidan dalolat beradi. To'g'onga 4000 tonna metal, 40 ming kubometr beton, 130 million kub saralangan tuproq, tog' toshi va daryodan olingan qumshag'al yotqizishni o'zi bo'lmaydi albatta. Bu juda katta mas'uliyat va talabchanlikni talab etadi. Bunda payvandchi montajchi Qodir Parpiyev, Ne'mat Sohibovlar yaxshi mehnat qildilar. Armokarkas va konstruksiyalarni montaj qilishda kranchi Sulaymon aka va Kazim akalar. Yer ishlarini bajarishda Aleksandr Janberdiyevlarning mehnati alohida diqqatga sazovordir. Beton ishlarini tezlashtirish maqsadida Azim Zayniddinov boshliq 2-chi mexanizatsiyalashgan ko'chma kolonnaning Salim Pirov brigadasi yordamga keldi. Tosh karyerda Rustam Ashurov boshliq haydovchilar to'g'onga tosh yotqizib berishda alohida namuna ko'rsatdilar. Bu uchastkada qudratli ekskavatorlar, buldozerlar, kovlagich stanoklar tinim bilmay ishlardi. To'g'onning yadro qismiga tuproq to'kila boshlandi. Shu bilan birga, birinchi filtr zona qumdan, ikkinchi filtr shag'al va uchinchisi katta tog' jinslaridan ko'tarma to'g'on boshlandi. Yo'l changimasligi uchun suv sepuvchi, qishda muzlamasligi uchun qum, tuz sepuvchi mashinalar, yuk tashuvchi haydovchilar kecha-yu kunduz bir tan, bir jon bo'lib ishlardilar. 27-chi avtokorxona bilan birga yordamga kelgan viloyat avtomobil trestining 35-chi, 85-chi, 76-chi, 98-chi, 105-chi va 17-chi avtokorxona haydovchilari ishni 3 smenada tashkil qilib, sutkasiga 40-50 ming tonnagacha yukni tashib kelar edilar. Ayniqsa Asad Ahmedov boshliq 35-chi avtokorxona haydovchilari alohida namuna ko'rsatdilar. Keltirilgan yuklar buldozerlar, shabbalovchi katoklar, suv sepuvchi mashinalar yordamida sifatli qilib to'g'onga yotqizildilar. Qurilish davrida geodezistlar va laboratoriya xodimlarining tavsiyasi hamda talablariga qat'iy rioya qilindi. Chunki to'g'onning sifatli va to'g'ri tiklanishi shularni talab qilar edi. Bu ishda Boris Shostakov, Samat Saitov, Zavqi Mamatov, Murod Imomov, Zohid Melikov, Abduvali Hasanovlar o'z kasbining ustalari edilar. To'g'onga to'kilishi lozim bo'lgan materiallar Oqdaryo o'zanidan olinib, shag'alning saralash va maydalash qurilmasidan o'tkazilib, keyin tashib kelinish kerak. Buning uchun 480 ming so'mlik saralash qurilmasi qurish va shag'alni tashib kelishga ko'p xarajat qilinishi lozim edi. Bu ish o'rniga injener Tursun Murodov tomonidan juda qulay va arzon uskuna taklif etildi. Boshqa bir karyer tanlanib, u yerda qo'lbola saralovchi uskuna yasaldi
hamda undan chiqqan materiallar to'g'onga olib kelina boshlandi. To'g'onda yer osti ishlari ham 4 smenada tashkil etilgan bo'lib, tog' jinslari stanoklar bilan kovlanib, portlatilib va mexanizmlar bilan tashqariga olib chiqilar edi. Shunday tunnellarning umumiy uzunligi 5 kilometr. Bu yerda, ya'ni Hamdo'stlik mamlakatlari orasida birinchi marta suyuq beton o'tkazgich moslamalari bilan yuborilib, tunnelda beton devorlari qurildi. Kuchli nasos qurilmalari orqali sement yuborilib, inshootning asosi, o'ng va chap qirg'oqlari sementatsiya qilindi. Bu ishlarda Gidrospetstroy qurilish boshqarmasining Lavrikov boshliq brigadasi alohida o'rnak ko'rsatdi. Tosh karyerda ish karyer yo'l platina usulida tashkil etildi. Ekskavatorchilardan Musurmon Ashurov,
Tohir Ziyatov, Belas haydovchilaridan Uzoqov, Boykildiyev, Jabborovlar sidqidildan mehnat qildilar. To'g'onning old tomonida birinchi navbat to'g'oni muddatidan bir yil oldin o'rnatilib, suv tunneldan o'tkazilib, daryo uzanida tozalash va beton ishlarini amalga oshirishga imkoniyat yaratildi. Bu ishda payvandchi Baxtiyor Boboyev hamda kranchi Mirzochol Qobilovlarning mehnatlari hurmatga sazovordir. Qurilish boshqarmasi boshlig'i Komil Amirov safarda bo'lganlarida Leningrad, Volgograd, Xarkov va Zaporojets kabi shaharlarning zavodlarida tayyorlanishi lozim bo'lgan uskunalarni o'zlarida ishlab chiqarishga joriy etishni yo'lga qo'ydilar. Bevosita u kishining tashkilotchiligi asosida O'rta Osiyo montaj boshqarmasi uchastka boshlig'i Pyotr Potapkin boshliq montajchilar tunnelda asosiy suv chiqarish inshootini barpo etdilar. Xo'jaligi quruvchilarining brigada pudrati bo'yicha seminar kengashi ulkan qurilish boshqarmasi joylashgan Meraki qo'rg'onida bo'lib o'tdi. Seminar ishtirokchilari turar joy, 1176 o'rinli maktab hamda to'g'ondagi olib borilayotgan asosiy ishlar bilan tanishdilar. Bu obyektlarda tashkil etilgan ishlar ularda katta taassurot qoldirdi. Mehmonlarda to'g'on qurilishi tugallandi.
noyabr oyida asosiy to'g'on qurilib bitkazilganligi munosabati bilan tantanali miting marosimi bo'ldi. Mitingda ishchilar, injener-texnik xodimlar ham ishtirok etdilar. Shu kun quruvchilar, haydovchilar va loyihalashtiruvchilar uchun haqiqiy bayramga aylanib ketdi. Bir necha yil davomida olib borilgan kecha-yu kunduzgi mehnatlar evaziga tiklangan to'g'on tog'dek yuksalib turardi. Qurilish boshqarmasi boshlig'i Azim Alimovich Zayniddinov suv omborining asosiy to'g'onida ishlar tugallanganligi to'g'risida respublika hamda viloyat rahbarlariga raport berdi. Ilg'or quruvchilarni ulkan g'alaba bilan tabriklab, ishchi xizmatchi va haydovchilarga esdalik sovg'alari topshirildi. Mitingda tashrif buyurgan qurilish boshqarmasining sobiq boshlig'i, O'zbekiston Respublikasi suv xo'jaligining ministr o'rinbosari Komil Amirov, boshqarma boshlig'i Azim Zayniddinov va shuningdek Shohrat Allanazarov, Ravil Mingaliyev, Yanvar Inoyatov, Muhiddin Ostonov, Bozor Boltayev, Shodmon Ironqulov, Uktam Shoymardonov, Melis Yaxshiyev, Jumaqul Usmonov, Bolta Ismoilov, Aka-uka Qahhor va Qayyum Haqnazarovlar, Barat Qurbonov, Husniddin Zayniddinov, Abdurazzoq Normamatov, Avloqul Duraboyev, Erkin Nomozov, Vladimir Dementyev, Yefim Shtermberg va barcha quruvchilarning quvonchlari cheksiz. Chunki ularning tajribasi, rahbarligida barpo etilgan to'g'on, obi hayotga to'ladigan bog'urog'lar, dalalar va ekinzorlarni suv bilan ta'minlaydigan kunlar yetib kelgan edi.